havo mavjlarida ozodlikning qurultoyi eshittirishi. Assalomu alaykum. Mikrofon oldida Abdulla Iskandar. Qurultoy eshittirishini Bruklin saboqlari deb atasakan bo'lardi, chunki mana O'zbekistondan green karta bilan yoki talabalik vizasi bilan kelgan bir nechta talaba Amerika Qo'shma Shtatlarida o'zbekistonlik talaba islomiy davlat guruhiga moliyaviy ko'mak ko'rsatishga harakat qilganlik va guruh safiga qo'shilishni rejalashtirganlikda ayblanib qo'lga olindi. Bundan oldin Amerika Qo'shma Shtatlarida kamida 3 ta O'zbekiston fuqarosi, ulardan birisi Ulug'bek Qodirov, o'sha radikalizmda ayblanib hibsga olingan edi. Bundan sal oldin Shvetsiyada ham o'sha islomiy guruhni moliyalashga harakat qilgan o'zbekistonliklar qo'lga olingan. Savolimizni demak, nima uchun o'zbek yoshlari o'sha tashqariga chiqar ekan, demokratik mamlakatlarga chiqar ekan, o'sha demokratiyani demontaj qiluvchilar safiga intilmoqda, o'sha demokratiyani buzuvchilar, yo'q qilish safiga intilmoqda? Mana shu savolni muhokama qilamiz. Radikalizmga nima yetaklayapti degan savol. Navbahor, boshlab bersangiz, sizlar tarafda bo'ldi bu narsalar. Demak, eshittirishimizni Navbahor Imomova boshlab beradi. Navbahor Imomova Amerika ovozini muxbiri, hamkasbimiz. Navbahor, marhamat. Avvalambor, assalomu alaykum. O'zbekistondan deylik 100 minglab yoshlar chet elga chiqib ketgan bo'lsa, ularning orasidan juda oz vakillar deylik mana shunday jiddiy ayblovlar bilan yuzlashgan. Bunga urg'u berish kerak, chunki chet elga chiqib qandaydir bir nonko'rlik qilib yuribdi yoki erkinlik, erkin jamiyatlarda yashashni eplay olmayapti deb menimcha umumlashtirish xato bo'ladi. Ikkinchidan, hali biror bir bu ayblanuvchilarning birortasining aybi isbotlanmadi. Faqat Alabamadagi ishdagina mana shu yigit, yosh yigit, u ham 19 yoshli, prezidentni o'ldirishni maqsad qilganlikda ayblanib qamoqda. Uchinchi omil degan bo'lardim, sabab emas. Chet elga chiqayotganlarning hammasi ham aniq va muayyan maqsadga ega, nima qilayotganini biladi, to'g'ri o'sha o'zi istagan yurtiga borib yo'lini topib ketadi, aqli hushi joyida, vijdonli, qo'lidan ish keladi, pul topa oladi, til biladi, nima qilayotganini yaxshi tushunadi deb o'ylash ham xato. Chunki birinchidan, immigrantlik oson emas. O'qimishli bo'lsangiz ham, o'qimishsiz bo'lsangiz ham, qo'lingizda hunaringiz bo'lsa ham, bo'lmasa ham, Amerikaga o'xshagan jamiyatga kelganda yoshlar yoshingizga qarab albatta o'zini topishga harakat qiladi. Agar siz deylik o'smir bo'lsangiz, men aytgan bo'lardim, agar 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar ancha qiynaladi, ayniqsa bizning jamiyatlardan chiqqanda. Chunki bilasiz, bizda ko'p narsani baribirga kattalar hal qiladi. Qaror qilish salohiyati juda past yoshlarda. O'z fikrini tushuntira olish, o'zligini, kimligini bilish bu juda katta muammo ko'plab yoshlar uchun. Shuning uchun aytgan bo'lardim, ilmsizlik bu yerda. O'sha o'zligini izlash, kimligini aniqlash, o'z shaxsiyati hali ham bir, nima desak bo'ladi, o'ziga xos bir shaxsiyatga ega bo'lmagan yoshlar ko'pchiligi. Keyin mana aytishim mumkin, o'tgan bir necha kun ichida Amerikadagi juda ko'p o'zbeklar bilan gaplashdim. Albatta, bu mana hozirgi Bruklindagi 3 ayblanuvchi haqida biladiganlar bor. Ko'pchilik albatta buni ochiq aytmaydi, u bilan suhbatda bo'lishgan, u bu shaxslar bilan muloqot qilishgan. Endi din haqida hamma bir bilan gaplashadi, fikr almashadi. Deylik, jihod haqida fikr almashamiz, fikrimiz har doim ham bir joydan chiqmaydi. Bu deganda odamlar bor, mana bu shaxs din jihod haqida gapirayotgan ekan, bu qandaydir bir xavfli deb o'ylashmagan, albatta fikr almashgan, bahslashgan. Lekin bu yoshlarni bir biriga bog'lab turadigan judayam bir muhim omil bor bu yerda. Yana bu tilni bilmaslik va ingliz tilini o'rganishni xohlamaslik. Agar siz deylik ko'plab o'zbeklar yashaydigan hududga kelib qolsangiz va u yerda qandaydir bir yo'llar bilan tirikchilik qilishni boshlasangiz, Amerikaning umum jamiyatiga qo'shilishga unchalik kuchli xohish bo'lmaydi, chunki siz kuningizni ko'rib yuribsiz. Albatta, maqsadingizga ham bog'liq, lekin bu yoshlarda men shu narsani ko'rdimki, ular bir amallab tirikchilik qilib yurishgan va o'ziga xos bir o'zlikni izlashgan. Men kimman, musulmonmanmi, qanday qilib yaxshi musulmon bo'lishim kerak degan. Kecha bir kishi bilan gaplashganimda Bruklinda juda bir qiziq gapni aytdi. Bilasizmi, juda ko'p yoshlar masjidga borganda imomlarni tushunishga qiynaladi, chunki imomlar yo ingliz tilida gapirayotgan bo'ladi, yo turk tilida yoki arab tilida yoki deylik urdu tilida. Ingliz tilini yaxshi bilmasdan turib bu yerda dindor bo'lish juda ham qiyin degan bir misolni keltirib berdi bu kishi. Aytmoqchimanki, nima uchun yoshlar shunday yo'lga kirishni xohlayapti, nima uchun mana shunday tutilayapti deylik huquq tartibot organlari tomonidan,
chunki bu yoshlar hali o'zini nima qilayotganini yaxshi anglay olmagan. Navbahor Imomov fikrlariga rahmat. Eshitirishimiz qatnashchilarini tanishtirib o'tsam, bugungi eshitirishimiz davra suhbati formatida o'tyapti. Eshitirishimizda Vatandosh jamiyatini, Amerikadagi Vatandosh jamiyatini rahbari Farhod Sulton ham ishtirok etyapti. Bundan tashqari, hozir studiyada sharqshunos hamkasbim Sirojiddin Islom qatnashyapti va blogger, Chexiyadagi blogger Qanot Odil ham biz bilan birga. Demak, birgalikda mana shu savol javobini qidirsak, avvaliga men Farhod Sultonga savol bermoqchi edim. Farhodjon, mana terrorda aloqadorlikda ayblanayotgan o'zbekistonliklar, bular mahallasiz o'sayotgan Amerika o'zbeklar degan maqola turibdi sizni sahifangizda. Bu Vatandosh jamiyatini a'zosi Dilshod Zokirovning fikri ekan. Ya'ni bularga bir mahalla ko'y kerak, bir posbon kerak, bularni qarab turish kerak, yo'l ko'rsatib turish kerak degan fikr ilgari surilgan. Shu fikrga siz ham qo'shilasizmi? To'g'ri gapmi shu, Farhodjon? Avvalambor assalomu alaykum hammaga. Bu noxush xabar hammamizni tebratdi, hammamizni nima deydi, kecha kuni bilan shu masala bo'yicha shug'ullandik. Bu yerda mana aytmoqchi bo'lgan bitta Navbahor fikriga qo'shilaman. Aholimiz katta, 300 000 aholini ichida bir ikkita bolalarni shunaqa bo'lishi bo'lmasa qani yaxshi bo'lardi, lekin bo'lishi tabiiy holat. O'sha faktorlari, omillari sanab o'tdi Navbahor. Shularga qo'shilaman, lekin kecha bir narsani kuzatdim. Kecha press konferensiya bo'ldi bu yerda Brooklyn hokimi bilan, undan keyin CNNga bordim. Hamma joyda bitta nuqtaga to'xtalishga harakat qildim, lekin hamma joyda kesib tushadi bu narsani. Bu narsani aytishimiz kerak va hozir ikkita tarafda ham o'ziga yarasha haq taraflari bor. Birinchi taraf aytadiki, Amerikaga biz olib keldik, bular nega Amerikaga qarshi g'oya tashiydi, nima Amerikaga qarshi harakat qiladi dedi. Ikkinchi tomon esa Amerikani o'yinlar deb qaraydi bu narsaga. Buni qanaqa qarasak ham, men kecha aytganim, hozir islom mavzusi eng qizg'in mavzuga aylandi. Hammaga qiziq, bular Amerikani siyosatida bu katta o'yin bor buni ichida. Ya'ni 19 yashar bola nimani biladi-da? 19 yashar bolani olib borib qamagan. Hamma 30 yashar bola ilmsiz bola. Bularni keyin men kecha sud qog'ozlarini olib o'qib chiqdim. Kecha CNNga borganda hammasini ko'ziga chiqdim. O'sha bu yerda FBR bitta agenti o'tirib u bilan anaqa qilgan, agentimiz informant deydi. Ular bilan onlayn suhbat qilganda har xil savollar bergan. Endi bir 19 yashar bolani aldirish oson-da. Uni bir ikkita uchta gapni gapirib, uni hissiyotiga tegib, Islom davlati, bu muqaddas davlat, payg'ambar, xudo degandan keyin yoshlar ishonishi oson. Men kecha ham shuni aytdim, bularni bunaqa qilib o'z tashviq qilib turib, keyin ular qamagandan ko'ra qanaqadir aniq bir programmalar ustida ishlaydik dedim. Shu joylarga aniq qilmayapti. Masalan, aytdim, bitta odam ushlab turib dunyoga jar solgandan ko'ra dedim, kelinglar, mana Brooklynda 50 000 odam bor. Kelinglar, bizga yordam beringlar, programmalar qilaylik. Farhodjon, xonadonlarga boraylik deb. Mana sahifangizda o'tiribmanmi? O'sha sahifangizda Vatandosh jamiyatining a'zosi Dilshod Zokirovning maqolasi turibdi. Bu maqolada terrorga aloqadorlikda ayblanayotgan o'zbeklar yoki mahallasi o'zayotgan Amerika o'zbeklari degan sarlavha, ya'ni bir mahalla zarur, bir qarab turish kerak bularni degan fikr bor. Mana shunga qanday qaraysiz? O'shanga ham kelmoqchi edim, mana bu gapni gapirishim kerak edi. Haqiqatdan ham hozir mana qilinayotgan ishlar shunga qaratilgan. Mahalla yo'q, bir-biriga qarash yo'q. O'sha mahalla bo'lmaganidan, bir-birimizga yaqin turmaganimizdan juda ko'p muammolarimiz bor-da. Masalan, O'zbekistonda mahalla degan narsa bor, mahalla posboni degan narsa bor, mahalla qo'mitasi raisi bor. Bu qarab turadi, keyin yosh katta har bitta otaxon, onaxonlar sizni otangizni, onangizni sizga muomala qiladi-da. O'sha narsa yo'q. Mana shu bolalar masalan uyida kompyuterda nima qilayotganini hech kim bilmaydi, ko'chaga chiqib qaysi masjidga borishini hech kim bilmaydi, qanaqa kitob o'qiganini hech kim ta'qib qilmaydi. O'sha narsalarni biz hozir bu yerda mahalla oqsoqollari degan bir kichkinagina maslahat kengashi qurganmiz, lekin qanchalik ishlarimiz amalga oshyapti bilmayman. Shu masala shu edi. Masala O'zbekistonda ham radikalizm ko'payapti, lekin-da shunaqa agar raqamlarga qaraydigan bo'lsak, agar rasmiy raqamlarga, mahalla ham foyda bermayapti shekilli. Men Navbahorning fikrini so'ramoqchi edim. Navbahor, nima deb qaraysiz mana shu mahalla yordamida nazorat qilish kerakmi? Amerika erkin jamiyat emasmi har holda? Nima deysiz, Navbahor? Navbahor. Alo. Navbahor, eshityapsizmi? Alo. Uzr. Farhod Sultonning fikriga munosabatingiz. Farhod Sulton, mana mahalla zarur. Amerikada ham bir mahalla bo'lsa, qarab tursa, mana shu oyoq olishi, nima qilyapti, bir mahalla posbonlari bo'lsa O'zbekistondagiday degan fikrni aytayapti-da. Shu masalaga qanaqa qaraysiz? Amerikani bir
tamaliga zid emasmi bu? Erkinlik degan narsa emasmi Amerika degan? Yo'q, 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 zid emas, chunki Amerikada ham mahalla degan tushuncha bor, mahalla bor bu yerda. Masalan, har bir o'sha shaharga yoki tumanga borsangiz, o'ziga xos mahallalar mavjud va yoshlar bilan alohida shug'ullanish bu yerda ham juda dolzarb masala. Lekin agar siz immigrant jamoasi bo'lsangiz, undan-da dolzarb, chunki immigrant jamoada bir necha avlod haqida gap ketyapti. Ularning har biri bilan alohida shug'ullanishga to'g'ri keladi. Men o'zim Bruklinda juda ko'p marta bo'lganman, yoshlar bilan, turli yosh, turli avlod egalar bilan, vakillar bilan gaplashganman. Ularning hammasi bu haqda juda kuyunib gapirishadi, hatto yoshlar ham. Chunki ota-onalar bilan gaplashsangiz, ular avvalo aytishadiki, men bu yerga farzandlarim uchun kelganman deyishadi. Farzandlar bilan gaplashsangiz, ota-ona men uchun kelgan deydi. Lekin emigrant sifatida kelganingizda birinchi navbatda siz uchun eng muhim masala bu tirikchilik. Hamma tirikchilik bilan band. Ota-ona ishda kuniga 7 kunlab ishlashadi, 10-15 soatlab ishlashadi. Bolalar maktabga borish kerak, tilni hali yaxshi o'rganishmagan, ular bilan alohida shug'ullanish kerak, ularni maxsus kurslarga yozdirish kerak. Endi siz o'smir yigitsiz, ota-onangiz ingliz tilini bilmaydi, qayerga borasiz yordam so'rab, kim unga yordam beradi? Shuning uchun mana vatandosh singari tashkilotlarning roli bu yerda nihoyatda muhim. Endi kichik O'zbekiston bo'lib qolmaydimi, Navbahor? Kichkina O'zbekiston bo'lib getto bo'lib qolmaydimi? Ya'ni integratsiya masalasiga biz zidmasmi bu fikr? Yo'q, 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 O'zbekiston emas. Bu yerda mahalla deganda, balki O'zbekistonda mahalla, ayniqsa mahalla qo'mitasi hozir hukumatning eng quyi organi deylik. Amerikada unday emas. Amerikada mahalla deganda bu o'sha mahalladagi ko'ngilli odamlarning o'sha o'zi bepul vaqtini sarflab deylik, yoki ko'pincha masalan pensionerlar, nafaqaxo'rlar bu ish bilan shug'ullanadi, nodavlat tashkilotlar bu ish bilan shug'ullanadi. Mahalla deganda faqat biz o'zbekcha mahallani o'ylamasligimiz kerak. Amerika, har bir jamiyatda o'zini mahallasi bor deb oladigan bo'lsak, agar Amerikada bu o'ziga xos bir tushuncha, bu hamma joyda bor. Mana men o'zim Vashington Amerika poytaxti Vashingtonda yashayman, bu yerda ham mahalla bor. Vashington deylik, Amerikada jinoyat eng keng tarqalgan hudud hisoblanadi. Bu yerda mahallalar yoshlarni qanday qilib jinoiy yo'lga kirib ketishdan asrash bilan shug'ullanadi. Xuddi shunga o'xshagan narsa. Immigrant mahallalarda deylik, minglab xonadonlar yonma-yon joylashgan, o'zbek xonadonlari joylashgan joyda yoshlarga yo'l ko'rsatadigan odamlar kerak. Ota-onaning o'zi, ota-onaning o'zi buni yetlay olmaydi. Rahmat, Navbahor Imomov fikrlari edi. Hozir biz bilan aloqada taniqli blogger, internetda bloglar yozib turadigan Qanot Odil. Qanot aka, siz nima deb o'ylaysiz mana shu Navbahorning fikrlariga? Ya'ni erkin jamiyatda yana nazorat, qo'shimcha nazorat tizimi lozimmi bularni integratsiya qilish uchun o'sha g'arb qadriyatlariga, yoki boshqacha fikr deb o'ylaysizmi? Nima deb fikr bildirasiz, Qanot Odil? Marhamat. Assalomu alaykum. Avvalambor shunaqa shunday tashkilotlarga nazorat funksiyasiga ega bo'lish shartligiga men fikrim qo'shilmaydi. Albatta shunday tashkilotlar vatandoshga o'xshagan tashkilotlar yoki mahalla zarur. Har qaysi boshqa immigratsiya bilan immigratsiya jarayonida keng tarqalgan xalqlar ichida diaspora tashkilotlari mavjud hozir. Masalan, Xitoylarda, Vyetnamlarda e'tibor beringlar, qanday tashkillanishgan, qanday iqtisodiy muvaffaqiyatlarga erishmoqda. O'zbeklar esa bebosh bo'ladi. Haqiqatdan har qaysi yashayotgan mamlakatda o'zbek jamoalari qandaydir tashkilotlarni boshqaruvchi tashkilotlarni tuzishi kerak deb o'ylayman. Qarot aka, shu masalada bir misol aytmoqchi edim. Mana Chexiyada vyetnamlarni o'sha jamoalari bor, lekin o'sha matbuotga chiqqan fikrlardan bilamizki, bu jamoalar yopiq, o'zini o'sha Vyetnamdan kelgan odamlarni yopib bir bosim ostida ushlab turadigan yarim mafioz tashkilotlarga o'xshab ketadi. Ko'pincha qotillik, ularni nonini yarimta qilish, deymiz, boshqa narsalar bilan shug'ullanishadi. Siz bilsangiz kerak. Ya'ni kerakmi shunaqa bosim, ya'ni bu yerda politsiya ishlasa, boshqa tizimlar ishlasa, yoki o'sha integratsiya kurslari bo'lsa chexlarni, bu alohida kerakmi shunaqa narsa? Vyetnamlarni ko'rinishi, albatta, Vyetnam tashkilotlarining ko'rinishi bu ekstremal holat. Albatta, o'zbeklarga men havas qilmasdim. O'zbek va bizning hamyurtlarimizga shunday ko'rinishda tashkil qilmasdim. Lekin hech bo'lmasa degandek, hech bo'lmasa
shunday bo'lsa ham, shunday tashkilotlar bo'lsa ham, Vietnam emigrantlarni qo'lda ushlab turibdi va ularni yada chex jamiyati, nafaqat Chexiya, Germaniyada ham shu milliy jamoani qandaydir milliy jamoat a'zolariga madad berib turibdi. Avvalambor iqtisodiy madad va o'zaro himoya, lekin jamoalarning ichida bir-biriga o'tkazilgan tajovuzlarga albattaligi shu mahalliy davlatlar, davlat organlariga aralashish na xohishi bor, na qo'llayapti. Rahmat, qanot odil fikrlar edi. Blogger. Eslatib o'tamiz, AQSh Federal tergov byurosi 2 nafar o'zbekistonlikni Nyu-Yorkning Brooklyn mavzesida hibsga olgan. Ular 24 yashar Abdurasul Jo'raboyev, 30 yashar Abror Habibov. Bular Islomiy davlat guruhiga moliyaviy ko'mak ko'rsatishga harakat qilishgan. Mana O'zbekiston vatandosh tashkilotining rahbari Farhod Sulton aytdiki, masalan shu 24 yashar Abdurasul Jo'raboyev nimani biladi degan. Endi 24 yashar yoshmas, 19 yashar bo'lganda ham yoshmas. Masalan, ulardan birisi bizani ozodlikni onlayn eshittirishida ochiqchasiga o'sha xalifalik davlati qurilishi kerak degan fikrni saslantirgan edi. Eshitib ko'rib yana mulohaza qilsak. Biz musulmonlar muayyan bir haqiqatdan bir xalifalikka o'xshagan, faqatgina o'sha musulmonlarni arzlodini ishlatadigan bir davlatga bugungi kunda mana shu yoki bo'lmas, faqat nafaqat bugungi kunda, balki o'sha oxirgi o'sha Usmoniylar imperiyasi tugagandan keyin, Usmoniylik xalifasi tugagandan keyin bizga bitta davlat kerak bo'ladi bari. Xudo xolasa, agar Alloh nasib qilgan bo'lsa, Alloh nusrat bergan bo'lsa, Xudo xolasa bular mana shu o'zi o'ylagan niyatlariga yetadi. Hozir aytayaptiki, o'sha islomiy davlatda mana xunrizliklari, mana shunaqa yomon oqibatlari juda bir mass media orqali, ya'ni o'sha dunyo ommaviy axborot vositalari orqali o'sha aytaylik, butun dunyoga jar solinayotgan bo'ladigan bo'lsa, masalanda mana shu qiliqlari deydi. Lekin o'sha Amerika Qo'shma Shtatlari ham o'sha davlat bo'lib barpo bo'layotganda qanaqangi xunrizliklarini amalga oshirgan edi. Mana shu narsalarni ham hozir ularga bir tasavvur ko'rsin. O'zini haqqini, o'zini huquqini talash chiqayotgandan keyin baribir qanaqadir bir jang bo'lgandan keyin u tomonda, bu tomonda baribir talofatlar, halokatlar bo'ladi-da. Eslatib qo'yaman, bu bundan 2 hafta oldin ozodlik dasturida chiqib, o'sha bemalol o'sha xalifalik zarurligini aytgan edi bizni onlayn dasturimizda. Eshitirishimizda mana sharqshunos Sirojiddin Islom qatnashyapti. Sirojiddin Islom, bunaqa fikrlar qanchalik tarqalgan o'zbek yoshlari o'rtasida? O'sha xalifalik qurish g'oyasi, demokratiyani demontaj qilish qanchalik tarqalgan? G'arbdagi o'sha emigratsiya bo'lgan yoshlar orasida, O'zbekiston ichkarisidagi yoshlarda va o'sha Odnoklassniki, Telegram, Facebook kabi ijtimoiy tarmoqlardagi o'zbek yoshlar orasida qanchalik bu tarqalgan fikr bu narsa? Umumiyatla aytadigan bo'lsak, nafaqat o'zbeklar orasida, balki o'sha musulmon jamoalar orasida ijtimoiy medialarning, xususan Facebook, Odnoklassniki yoki YouTube kabi tarmoqlarning ta'siri borgan sari kuchayib boryapti. Va o'sha islomiy bilimlarni olish jarayoni, unga bo'lgan qiziqish asosan ijtimoiy media orqali kuchaytirilyapti va o'shlar vositasida olinyapti. Aytaylik, islomiy ilmlarni maxsus o'sha islomiy markazlarda yoki ta'lim ko'rgan, demak, ilm bera olish salohiyatga ega bo'lgan olimlar tomonidan emas, balki o'sha YouTube darajasida turli xil o'zlarining siyosiy qarashlariga ega bo'lgan yoki o'zlarining fiqhiy qarashlariga ega bo'lgan turli xil va boshlang'ich ibtidoiy ilmga ega bo'lgan yoki umuman islomga ega bo'lmagan yoshlar uchun ta'sir ko'rsatishi oson bo'lgan va o'rganishi oson bo'lgan usullar ishlayapti. YouTube'da asosan mana shu darslarni ko'rish mumkin va mana shu g'arb davlatlarida turib, g'arbga qarshi, demokratiya qarshi fikrlarni shakllanishida ijtimoiy medialarning ma'lum ma'nodagi negativ ta'siri bor. Ammo boshqa faktorlar ham bor. Birinchi navbatda aytib o'tish kerak, buni qisman Nabahoram aytib o'tdilar, g'arb jamiyatlari kelgandan keyin O'zbekistonda bir yopiq jamiyatdan va o'sha nazorat kuchli bo'lgan jamiyatdan, harakatlanish, matbuot erkinligi bo'lmagan jamiyatdan kelib g'arbda joylashish inson birinchi navbatda yoshlar orasida o'sha huviyat inqiroziga olib keladi.
ko'p holatlarda buni kuzatish, ya'ni birdaniga bir jamiyatdan ikkinchi jamiyatga keldi va o'zini qidirish jarayoni boshlanadi. Ya'ni erkinlik aybdormi? O'sha erkinlik bois bular erkinlikni hazm qila olmasdan nima qilib ketdimi? Mana shu ma'lum ma'noda ta'sir qiladi. Ya'ni bular ko'rishadiki, nima uchun g'arbda bunday rivojlangan, bizda rivojlangan emas. Va aybdorni qidirish asnosida aybdor tabiiyki o'sha o'zlarini kelgan mamlakatlari bo'ladi va asosiy aybdorlar o'sha bular nazarida g'arbdagi o'sha ksenofobik qarashlar, islomga qarshi siyosat yuritilayotgani ma'lum bir doiralarda yoki irqiy kamsitishlarni ko'rgan yoshlar ba'zi qismlari, demak, aybni g'arbda ko'rishadi va alal oqibat mana shunday platforma o'zlariga platforma o'zlarini aks ettirish istagini bildirishadi. Bu asosiy faktorlardan biri, lekin boshqa bir faktor ham bor, boshqa bir omil ham bor. Bu omil, demak, e'tibor bersangiz, mana shunday islomiy jihodiy guruhlarga qo'shilganlarning aksariyatini, demak, 18 bilan aytaylik 20 yosh bilan 30 yoshda bo'lganlar yoki 35 yoshgacha bo'lganlar isqon yangi bir avanturalarni istaydi, yangi bir sayohatni, yangi bir qandaydir o'zlarida o'zlarini topishni istaydi va bu alal oqibat mana shunday juda ham ekstrem qarashdagi aqidalarni qurboniga aylanishiga olib kelishi mumkin. Bu ikkinchi faktor. Uchinchi faktor albattaki o'sha ilm darajasi, boshda aytib o'tganim, ilm darajasining yo'qligi bunga o'z ta'sirini ko'rsatmasdan qolmaydi. Sirojiddin Islom fikrlariga rahmat. Farhodjon, bizni eshityapsizmi? Eshitaman. Farhodjon mana bir nechta faktorlarni aytib o'tdi. Men o'zim Amerika Qo'shma Shtatlariga borganda o'zbek muhojirlarini ko'rganman, ular bilan gaplashganman. Bular siz aytayotganday Amerikaga kelib, ya'ni Sirojiddin aytayotganday internetdan o'rganib radikallashgani yo'q, ular tayyor radikal bo'lib kelganini e'tirof qilish kerak. Ular Amerika Qo'shma Shtatlarining dunyoviy tuzumini yomonligi, zararliligi haqida sizga vaz o'qib berishadi. Men sizdan kuzatgansiz bu narsani, Farhod. Shunaqa. Endi o'sha O'zbekistondan kelayotganlar bu yerda ham hozir kecha Navbahor Amerika ovoziga intervyu qilganda aytdim. Bu yerda shunaqa bir kishining masjidlari bor. O'sha masjidga kelgan bolalar ko'plari bu yerga kelib boshpana so'rashadi. O'zbekiston hukumati bizni qo'ymayapti deb boshpana so'rashadi. Ular boshpana olishadi. O'zbekiston hukumati bilan muammosi bo'lgan, bularga boshpana beradi. Boshpana bergandan keyin xuddi shunaqa radikal g'oyalar bilan o'zlarini qisqagina kichik guruhi bor. Yig'ilishadi, ular o'zbek boshqa o'zbek jamoasiga qo'shilmaydi. O'zbeklar boradigan masjidga bormaydi ular. Ular alohida bir masjidlarga boradi, alohida guruhlarda yig'iladi. O'sha o'zbek ma'lumlarga ham bitta so'z bilan aytaman, ular bilan ko'p bilan gaplashganman, bilaman. Ularga aytgan narsam dordan qochgan odamlar deyman-da ular. U yoqdan qochgan, bu yoqqa kelib Amerikadagi erkinlik foydalanish o'rniga Amerika kufr nizomi deydi, bular qonunlariga bo'ysunish harom deydi, mana shunaqa fikrlar tashib yuradi-da. Bu tarafi ham bor bu narsani. Endi yana boyagi nuqtaga qaytaman. Bu narsani faqat kuzatib turib, har bitta qamalgan odamga unga reaksiya ko'rsatgandan ko'ra aniq bir programmalar qo'ysa bo'ladi-da. Men hozir ularga hozir taklif qilgan narsam. Qanaqa programma haqida gapiryapsiz? Qanaqa mahalla haqida gapirdingiz, lekin mana. Qarang, siz hozir mahalla sal g'alati tushunayotganmiz-da. Mani tushunchamda. Kecha masalan, men Gulnoza Said bilan gaplashsam, u ham eshitib ko'rgan bo'lsangiz, u ham aytdiki, mahalla kerak emas, o'sha Amerikani katta qozonida qaynasa foydali, o'sha turli xalqlar qaynab yotgan qozonda qaynasa integratsiya bo'lsa foydali degan fikr aytdi-da. Men o'sha narsaga men qarshimanda. Masalan, hozir katta qozonda qaynash assimilyatsiya deganida bu, integratsiya emas bu. Integratsiya kelib odamlar bilan o'zini madaniyatini saqlab, odamlar bilan yashash, boshqa odamlar bilan. Endi mahalla nima kerak? Mahalla degani bu hukumatga hisobot berib turadigan organ emas bu. Biz mahallani shunaqa tushunib qoldik. Aslida mahalla nodavlat tashkilot degani. Odamlarning masalalari bilan shug'ullanadigan nodavlat tashkilot degani. Bu yerda qilmoqchi bo'lgan mahalla, qo'ymoqchi bo'lgan nizom shuki, yosh katta bizdan kelgan, O'zbekistondan kelgan yosh katta otaxon onaxonlarimiz bor. Hozir juda ham ko'p muammolar bor. Masalan, ajrashish eng yuqori darajada. U buni nimaga ajrashadi? Chunki hech kim ota-onasi O'zbekistonda, bu yerda o'z boshimcha sal muammo chiqib qolsa, ikkalasi ikkita uyga chiqadi. Qo'shnisi ham bilmaydi, qarindoshlari ham bilmaydi, hech kim bilmaydi. O'shaning uchun bu yerda yosh katta amakilarga bog'lansa bo'lar. Bular endi davlat organiga hisobot beradigan bizni tushunchamizdagi mahalla emas.
o'zimizni oramizda o'zimizni muammomiz hal qilinlik jamiyat. Bilaman, Amerika mahallalari tizimini bilaman. Har qachon qarang, Bruklinda rus mahallasi bo'lgan an'anaviy va bu mahallada hech kim ingliz tilini hech qachon bilmagan. Shopurlik paravasini ham o'sha ruscha topshiradi, gazetalar ham, ko'chadagi ilonlar ham o'rischa. Kichkina Rossiya, kichkina Odessa. Ya'ni gettolashishdan bir xayr bormi? Ya'ni umumiy qozonda qaynab yaxshi bo'lsa degan fikr bor-da endi. Buni ikkinchi tarafiga qarshiman. U aralashib ketish bor-ku, kelasiz bu yerda masalan bola shunaqanaqalar ham keladi, har xil millatga uylanadi, boshqa qiladi. Undan keyin o'sha bolalar bilan gaplashsam, masalan boshqa millatga uylangan, umuman o'zbek madaniyatidan chiqib ketib, Amerika madaniyatiga singib ketgan bolalar bilan gaplashsangiz, ichida siqiladi ular ham, Amerikaga kelgan gap sunadi. Lekin bizni qo'limizdan keladigan narsa shu, hammani o'z shaxsiy xohishi, qaysinga uylanadi, qanaqa yashaydi, amerikalashadimi, o'zbeklashadimi, unaqa shaxsiy xohishi. Lekin men o'zbekcha yashamoqchiman degan odamlarga biz sharoit yaratib berishimiz kerak. Bu degani faqat o'zbek tilini bilib, masalan biz qilgan ishimiz Navro'z qilamiz, bayramda qilamiz, piknik qilamizda o'zbekcha, hammasi o'zbekcha o'tadi, lekin naroda ingliz tilidan dars ham qo'yib qo'yganmiz-da. Bildim, mana Gulnoza aytdi kecha, lager kipslar, Gulnozaning bolasi ham boribdi, o'zbekcha o'rganibdi, yaxshi. Lekin mana boya ovoz qo'yib berdim, eshitdingizmi? O'sha Amerikada yashayotgan bir yosh yigitni fikri aniq. U aytayaptiki, bizga xalifalik kerak, ya'ni, deyapti. Endi qarang aka, masalan o'shani shunaqa bolalar yana ham bor-da, hali yana xabarlarga chiqmasin-ku. Nima qilaylik, o'sha masalani muhokama qilyapmiz. Nima qilsak bizga demokratiya yuqadi, ya'ni. Aniq narsa shu, masalan men kecha Bruklin prezidentiga ham aytdim, Bruklin hokimiga ham aytdim, bizga ozgina fond kerak, fond bersanglar biz O'zbekistonda olimlar chaqiramiz. U o'sha gapirayotgan bola, o'sha hissiy gaplar bular, ilmiy gaplar emas bular. Masalan Usmonli davlatini yiqilgandan keyin xalifalik bizga shart bo'ldi. Usmonli davlati Usmonli imperiyasi podshohlik davri edi, hech qanaqa bir xalifalikka aloqasi yo'q bu narsani. Endi islomni himoya qilib bergani bu xalifalik deb qaraymiz, islomni himoya qilib bergani uchun. Uni qancha tortishsa orqaga qarab ketaveradi. Shuning uchun mani fikrim shuki, bu yerda aniq programma qilsa bo'ladi. Masalan, har ikki oyda, bir oyda O'zbekistonda qancha olimlarimiz bor-da. Endi biz o'sha olimlar chaqirib o'zini tilida bir seminar o'tkazsak bo'ladi. Masjid masalan bitta proyekt, masjidni ha-ha qilib ochishdi-da. Lekin pul yo'q, odamlardan hamma ishlash uchun hamma O'zbekistonda uchastka qurish mavori. Keltirmamdi bir narsa qurib bu narsalarni qilmasak, aniq bir dasturlar ustida ishlamasak bu muammo davom etaveradi. Hozir o'zbekni Google ga qo'ysangiz yonida terrorizm chiqyapti-da. Bu narsa judayam yomon narsa bizga. Bu tarixiy xato bo'ladi agar bu narsani to'g'ri yo'lga qo'yib agar bu muammoni hal qilmasak. Rahmat, Farhod Sultonov fikrlari edi. Amerika Qo'shma Shtatlaridagi vatandosh tashkilotining rahbari. Eshitirishimizda Navbahor Imomov qatnashmoqda. Amerika Qo'shma Shtatlaridan Amerika ovozi radiosi muxbiri, hamkasbim. Navbahor, balki biz zehniyat masalasini gaplashsak shu o'rinda. Zehniyat, zehniyatimizda mana nimaga kutubxona qurmaysiz? Nimaga bir maktab, universitet deganday, ilmiy tadqiqot instituti, laboratoriya? Bilasizmi shu holatga kelib? Rassomlik akademiyasi. Biz hozir ekstrem holatlar haqida gaplashyapmiz. Agar umumiy manzaraga qaraydigan bo'lsak, har doim yangi migrantlar kelganida yangi jamiyatga qo'shilishga juda ham qiynaladi. Bu juda ham tabiiy bir holat. Endi mana mahallani menimcha sal boshqacha talqin qildik. Bu yerda gap nazoratda ketmayapti. Mahalla deganda bu o'sha boya aytganimizdek qaynar qozonga qo'shilishga sal bo'lsa ham yo'l ko'rsatadigan bir joy kerak. Shunda mahallaning roli muhim. Albatta, Amerikaga kelganda hamma erkin o'z xohlagan ishi bilan shug'ullanishi mumkin, o'z xohlagan kasbini tanlashi mumkin, o'qishi mumkin. Lekin Navbahor, O'zbekistondan odam chaqirish kerak degan ideyada, endi O'zbekiston bir yopiq totalitar davlat bo'lsa, ya'ni inson huquqlariga, ya'ni ular nima aql o'rgatadiki, o'ziga yeng bo'lmagan birovga yeng bo'ladimi deydi-ku? Mening tushunishimcha gap mana shunday ketyapti. Yangi kelgan, qiynalayotgan, yo'lini topishga qiynalayotgan, savollariga bu jamiyatdan hali javob olmayotgan, bu jamiyatni hali yaxshi tushunmayotgan odamlar qayga borsin? Kimdan maslahat olsin? Vaqtincha bo'lsa ham muhim emasmi? O'zbekistondan kimdir kelib, o'zini tilida biror narsani tushuntirib beradigan. Bu yerda siyosiy ma'ruzalar haqida menimcha Farhod gapirayotgani yo'q. Bu yerda o'sha islomni yaxshi biladigan O'zbekistonda
mutaxassislar bor. Albatta, ular bu yerga O'zbekiston hukumatining ruxsatsiz kela olmaydi. Albatta, bunga hukumat sharoit yaratib berish kerak, zaminni davlat yaratadi, lekin vaqti ishi o'sha yangi kelganlarni moslash uchun, ularni qiynayotgan savollarga adashmasligi uchun menimcha vaqtincha shunday loyihalar berishi mumkin. Endi demokratiyani targ'ib qilsakchi, nima Navbahor? Demokratik, liberal demokratiya g'oyalarini targ'ib qilsak, ya'ni dunyodagi farovon davlatlarni aksariyati demokratiya asosiga qurilgan va hozirgi kunda musulmonlar bizga mana shu islom davlat, masalan, Eron yoki Saudiya Arabistoni yaxshi deb ayta olmaydi aniq-tiniq. Ya'ni o'rnak yo'q, namuna yo'q. Lekin liberal demokratiya asosiga qurilgan mamlakatlarning farovonligi, ularda inson huquqlari ta'minlangani ko'rib turgan haqiqat. O'shalarni tushuntirish, ya'ni demokratik amri ma'ruflar qilish masalasi ko'rilmayaptimi? Ya'ni kerak emas bu narsa. Yo'q, bu aytayotgan gaplaringizning hammasi o'rinli. Amerikada yangi kelgan immigrantlar bilan ishlaydigan nodavlat tashkilotlar bor. Ularda mana siz aytib o'tayotgan vazifalarni bajaradigan, mana shunday maqsadlarni ko'zlaydigan juda ko'p bloklar, guruhlar, jamg'armalar, jamiyatlar bor. O'zbek jamoasi qayerda bo'lmasin, nafaqat Nyu-Yorkda, balki Chicago'da, Amerikaning boshqa qismlarida mana shu nohukumat tashkilotlar bilan ishlashi kerak. Lekin bu nohukumat tashkilotlar kim bilan ishlaymiz deganda ularning oldiga vatandosh yoki o'sha Chicago'dagi o'zbek amerika jamiyatining yar tashkilotlar chiqadi. Baribir o'sha jamoani tepasida turadigan kimdir kerak. O'ziga xos bir doira shakllanishi kerak. Mana shu jamoa nomidan gapiradigan, jamoaning dardini biladigan, uni to'g'ri yo'lga boshlashga, yangi kelganlarga yordam berishga harakat qilayotgan. Yaxshi bir misol tariqasida men Chicago'dagi o'zbek amerika jamiyatini uyushmasini keltirishim mumkin. Ularning asosiy vazifasi O'zbekistonga yangi kelgan odamlarga Amerikada qilinishi kerak bo'lgan birinchi ishlarni o'rgatishadi. Qanday qilib haydovchilik guvohnomasini olasan? Qanday qilib farzandingni yaxshi maktabga joylashtirasan? Tilni qayerda o'rganish kerak? Vaqtincha ish topishga qiynalayotgan bo'lsang, qayerga borib moddiy yordam olish mumkin? Til o'rganish. Vatandoshlik ham asosiy vazifalardan biri, albatta, ingliz tilini o'rganinglar deb turish kerak. Chunki mana siz boy aytib o'tdingiz, Nyu-Yorkda ruslar mahallasi bor, deydi, kichik Aziyasi bor. Bir paytlar kichik Italiya, kichik Gretsiya bo'lgan. Bilasizmi, hozir bu jamoa ko'rdik, kichik Armaniston bor ekan, ha, borganda ko'rdik. Nega desangiz, bu immigrantlar deganda biz asosan yangi kelganlar va ularning birinchi avlodlari haqida gapiramiz. Ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi avlodni siz u mahallalardan topmaysiz, chunki ularning aksariyati Amerika jamiyatiga qo'shilib ketgan. Ular bilan gaplashsangiz, albatta, grekligi, italyanligi, rusligi, ukrainligi bilan juda faxrlanadi, lekin ular yangi jamiyatning shartlari bilan hisoblashib bo'lgan, ular biladi. Xo'p, mana savodsizlik haqida gapirdingiz. Ingliz tilini bilmaydi, matematikani bilmaydi, savodsiz, lekin ingliz tilini ham yaxshi bilgan, universitet tugatgan, fransuz, boshqa tillarni ham biladigan odamlarni, o'sha o'zbeklarni o'sha Suriyada jang qilayotganligi haqida ma'lumotlarimiz bor. Navbahor, bunga nima deysiz endi? Ya'ni har doim ham savodsizlik omil bo'la oladimi? Mana men shu paytgacha, deylik, o'sha Suriyani misol oladigan bo'lsak, Suriyada yurgan jihodchilar haqida, ularning kimligi, ularning o'sha profili haqida juda ko'p ma'lumotlar bilan tanishib chiqdim. Juda ko'p ma'ruzalar bo'lyapti. Bu Vashingtonda ham ularning yagona profili yo'q. Ularni qandaydir bir aniq muayyan kategoriyaga qo'yish juda ham qiyin. Har bir zamonning o'ziga xos mana shunday odamlari bo'lgan. Menimcha, hali o'zbeklarning orasida yana mana shunday ayblanuvchilar chiqadi. Biz bunga tayyor turishimiz kerak. Hammani bir xil yo'lga sola olmaymiz. Hammani bizni xohlaganimizdek o'ylata olmaymiz. Keyin boshqa tarafdan kimningdir o'tirib jihod haqida gapirishi, deylik, u odam nima aytayotganini bilsa, bilmasa, bu qandaydir bir jinoyat qildi degani emas. Bu fikr federal qidiruv byurosi agentlari bilan gaplashsangiz, ular aytishadi, biz kimnidir gapirayotgani uchun qamoqqa olayotganimiz yo'q yoki unga jinoyat qo'yayotganimiz yo'q. Biz u odamni kuzatyapmiz va qachonki xavf solish salohiyatiga ega bo'lishga yaqinlashayotgan paytda qo'lga olyapmiz, deydi. Albatta, bu borada Amerika hukumatini, federal qidiruv byurosini soatlab savolga tutish mumkin, albatta. Lekin bu yoshlarning asosiy xatosi bu o'zbekcha aytganda dovdirligi. Nima deyayotganini bilmasligi, kimga nimani aljirayotgani bo'lgan. Federal qidiruv byurosi, to'g'risini aytsam, bularni shunda osonlik shovlagan. Chunki informant deydi, o'sha o'zini odamini qo'yib qo'ygan va bu odamiga butun o'sha maqsadlarini amalda qila oladimi yo'qmi aytib beravergan. Va bular bir yil davomida bu shaxslarga qarshi isbot dalil yiqqan va oxir oqibat biletini olib chet elga ketaman deb turganda konkret bir qadam tashlanganda qo'lga olingan.
Ulug'bek Qodirov ham shunaqa bo'luvdi. Ulug'bek Qodirov ham o'sha Obamani o'ldiraman deb qurol sotib olgan, o'sha federal agentdan. Ya'ni ayni hikoya. Ishlarga qarasak, hamma ish yo'l bilan qilinayotgan narsa. Bu yerda albatta boy zehniyati deysiz, bu juda ham muhim narsa. Tilni bilmasligi keyin bosh agar men o'ylayman shu bolalar Belik Nyu-Yorkda bo'lmasa, boshqa bir oddiy, sal oddiyroq, tushunishga osonroq bir nashrlarni o'qib yurishganda yoki oddiy shu televizor ko'rganida bilardiki, mana shunday qilmishlar ularni barbiga ham to'rga tushirishini. Lekin mana bunga aql yetmagan. Navbahor Farhod Sultondan eshitsak, Farhod aka, vaqtimiz ozgina oz qolyapti. Demak, sizga imkoniyat beraman, vatandosh jamiyati rahbari sifatida bir o'zbeklarga nasihat bering endi. Farhodjon. O'zbeklarga nasihat, bo'sh nasihat bergandan ko'ra biz o'zimiz aniq nima deydi, ziyoni qatdan qattiq ishlasa degan o'zimizga maslahat bersam yaxshi bo'lardi. Biz qanchalik ularga unaqa qilmanglar, unaqa yaxshi emas deganimiz bilan qiladigan ishini qilaveradi hammada. Shunga menimcha ularga nima deydi, bo'sh maslahat bergandan ko'ra aniq bir ishlar ustida ishlaganimiz yaxshi. Yana ikkinchi tarafi, menimcha shu kim eshitayotgan bo'lsa shu radioni hissiy harakat qilmasin-da yoshlarimiz. Asosan bular yoshlari qo'ldan keladigan narsa. Kattalar sal hayotda sanib tajribaga ega bo'lganlar bunaqa narsa kutilmaydi. Hissiy narsaga berilmasdan aniq bir olimlarda o'rgansa ilmmi, aniq bir o'zimizni Hanafiy mazhab bo'lsin, mazhablarda o'rgansa, unaqa xayoliy islom davlati qurish, xayoliy bir kufr yoki musulmon deb ikkiga ajratish, bunaqa narsalar bilan uzoqqa borib bo'lmaydi. Agar islom dinini asliga ham qarasangiz, baribir aylanib o'rgilib demokratiya chiqadi, so'z erkinligi chiqadi, insonlar erkin yashash chiqadi. Buni ertalabgacha tortishsa bo'ladi. Menimcha bundan keyingi qiladigan ishlarda sizlarni ham yordamlaringizni istayman. Shu chet eldagi o'zbeklarimizga shu diniy soha bo'yicha aniq dasturlar ishlab chiqsak. Rahmat. Vatandosh jamiyatining rahbari Farhod Sulton fikrlari edi. Eshitirishimizda mana blogger Qanot Odil ishtirok etyapti. Qanot, mana bitta video hozir turibdi ko'z oldimda. O'sha Mosulda IShID jangarlari haykallarni sindirmoqda, ya'ni. Bu xuddi bir nima, xuddi shu shaklda bir intilish borda, demokratiya usullarini sindirishga ham intilishga bir misolday ko'rinadi, bir majozday. Shu ma'noda nimaga demokratiya o'rganmayapti o'zbeklar, yo yotmi bizaga degan bir fikr yo'qmi sizda? Endi Mosuldagi tasvirlar endi boshqacha baho berardi. Bu islom dinining afsuski chin yuzi. Biz buni tan olishimiz kerak. Biz buni 2001 yilda Afg'onistonda ham ko'zga tushib ko'rinishdi. Talibonlar buddha haykallarini, dunyoda eng katta, eng yuksak buddha haykallarini portlatgani. Biz buni bizning ajdodlarimiz 1400 yil avval O'rta Osiyoga arab bosqinchilari bostirib kelganda ham ko'rgandik. O'shanda bizning ajdodlarimiz Zardo'shti va butparazni deganlarimiz ibodatxonalarini, ruhoniy qullarni qilganlarni, kitoblarni yozgandirganlarni, ruhoniylarni shafqatsiz qilganlari hammasi bo'lgan. Bu haqiqatdan dinning chin yuzi va har qanday boshqa baho berish bu o'zimizni o'zimiz aldashimiz degani. Lekin bittagina bu dinda emas. Boshqa dinlar ham agar qandaydir reformatsiya, alternativ nuqtai nazar qo'llanilmasa, albatta har qaysi din ham ekstremistik ko'rinishga ega bo'ladi. Biz buni nasroniylar katolitsizmda ko'rgandik. Endi men taklif qilasiz endi mana. Siz tanqid qildingiz, aytayapsizki, o'sha din bilan jamiyat borsa, mana shunaqa buzg'unchilik bo'ladi ekan degan fikr chiqdi sizning gapingizda. Har holda shunaqa tushundim. Nimani taklif qilasiz, Qanot? Faqatgina ta'lim. Ta'lim va tariximizni chuqurroq nima o'rgatish, chuqurroq bildirish bizning yoshlarimizga. Hozir ayni shu paytda bizning tariximizda taxminan mana Amir Temur davrigacha taqalib turdi. Bo'yicha undan oldin hech nima bo'lmagandek. Aslida ya'ni tarixni bilsa, dinni bilmasdan tarixni bilsa, o'sha radikalizm bo'lmaydi deb o'ylaysizmi? Kamroq bo'ladi. Bu Yevropa shundan o'tgan.
aytgandi. Reformatsiya esingizda bo'lsa, olimlar, san'atkorlar xristian davrigacha bo'lgan tarixni, san'atni tashviqot qilgandan keyin shu nasroniy dinning bosimi ham ancha kamaydi va protestantizm tashkil topilgan. Taxminan shu bosqichgacha hozir bizning dinimiz ham yetib keldi. Endi o'sha nimadagi qarangda mana juda ko'p so'kadiki bu tajovuzlar bo'layotgan voqealar, mana shu hatto mana shu bolalarni ham IShIDni qo'llab qo'ltiqlashi, bular hammasi islom dini bilan, islom tamallari bilan bog'liq emas degan fikr aytib keladi. Demak, siz bu fikrga qarshimisiz? Bog'liq. Shunchaki islom bizning dinimiz postulatlaridan biri inson va jonivorlarning asrlarini, haykallarini yasash, tomosha qilish man etilganligi bilan va unga har qanday baho bersa bo'ladi. Bu birinchidan. Ikkinchidan, bizning dinimizni oqimizda qandaydir boshqaruvchanligi yo'q. Xuddi shiyalarga o'xshab yoki katolitsizmga o'xshab yoki armanchilikka o'xshab hierarxiya yo'q, boshqaruv yo'q va interpretatsiya har xil bo'ladi. Agar yozilganmi? Tasvirlar inson va jonivorlarning tasvirlari va haykallari man etilgan bo'lsa, bunga har qaysi shaxs dinga mansub bo'lgan shaxs o'zicha baho berish imkoniyati bor. Va berish vaqti nima uchun takrorlanmoqda? Bu mamlakatda. Demak, ilm-fan, sizning nazaringizda ilm-fan zarur. Shunaqa tushundimmi? Ilm-fan taraqqiyotga xizmat qiladi. Albatta, usiz qanday usullar bilan kelmasak, baribir ilmsiz, ilm va fansiz hech iloji yo'q. Ular aylanib o'tish. Ya'ni tarixni chuqurroq o'rganish kerak. Faqatgina Amir Temur bilan bog'lanmasdan chuqurroq tariximizni ko'rsatishimiz kerak. Rahmat, bu Qanot Odil fikrlari edi, blogger. Bu yerda Qanot Odilni fikrlari bo'lsa, fransuz ma'rifatparvarlari Volterni fikrlari o'xshayapti. Volter ham o'sha klerikallarning g'oyasini rad qilib, ilm-fan bilan rivojlanishni tavsiya qilgan edi. Lekin o'sha o'zbek yoshlarini orasidagi radikallashuvga shu sababmi, ya'ni deb o'ylaysizmi? Nima? Men Sirojiddin islomga savol bermoqchi edim, sharqshunos. Ya'ni ma'rifat dini bo'lgan islom dini odamlar radikallashuvga sabab bo'la oladimi? Savolim aniq qo'yapman-da. Qanot Adilda bergan javoblari o'zbeklar musulmonlar orasidagi qanchalik o'sha boshqa g'ayrimusulmonlarni kallasini olish kerak deb aytayotgan musulmonlar singari dunyoviy ekstremistlarning fikriga o'xshaydi. Afsuski, mana shunday ikki qutblilik bugungi kunda mavjud. Agar Qanot Odilni qarasa, o'sha islomning pastoratlariga borib taqaladiyapti. Unda bo'ladigan bo'lsa, islom dunyosidagi renessansda, Bag'doddagi, Mavarunnahrdagi, O'rta Osiyodagi qurilgan binolar, shifoxonalarni nima deb aytish mumkin? Yoki Andaluziyada toki ispanlar bosib olgunga qadar qurilgan madaniyatlarni nima desak bo'ladi? Yoki Turkiyadagi buyuk o'sha tarixiy obidalarda misol uchun buyuk bir imperiyalar qurilganligi nima deb aytish mumkin? Islom dunyosi, demak, O'rta Osiyoga islom kelgandan keyin 7-8 ta imperatorlik o'tdi. Bular dunyoni yarmini idora qilgan. Islom dunyosini bunday bir tarafga olib qo'yib turib, mana shunday bo'lgan deb turib baho berish nihoyatda yoki o'sha ksenofobik qarashlardan kelib chiqadi, yoki bo'lmasa o'sha tarixni chuqur o'rganmaslikdan. Albatta, bir aqidani tarqatishda biz boshqa dinlarga qarab, misol uchun isloh bo'lgan, mana protestantlarda bo'lgan deb aytayaptilar, boshqa dinlarda bo'lgan va islom o'sha islohotga muhtoj degan gapni alaloqat keltirib chiqyaptilar. Chunki menimcha jamiyat islohotga muhtoj, va bu siz aytayotgan narsalarni inobatga olgan holda, lekin o'zbek yoshlari o'sha Mosuldagi buzg'unchilikka havas bildirib, o'shanga nima deydiki, qanaqa yaxshi bo'ldi, mashalloh degan yozuvlarni qo'yishyapti-da, buni ko'ryapsiz-ku. Buni nima deb baholaysiz-da? Bular o'sha Andaluziyadagi ma'rifat davrini emas, bugungi IShID buzg'unchilik davrini nima qo'llab-quvvatlayotganday tasavvur qolyapti-da. Endi savol berish kerak, nima uchun mana shunday IShIDga o'xshagan tashkilot kelib chiqdi? O'sha savolga javob topilgandan keyin
o'z o'rnida. Men savolim torroq. Nima uchun o'zbeklar moyil degan? Mana chunki o'zbeklarni umumiylashtirib aytmasligimiz kerak. Chunki misol uchun oladigan bo'lsak, Britaniyada nima uchun pokistonliklar bunga moyil deyshadi? Chunki pokistonliklarda adadi ko'p. Yoki Fransiya haqida gapiradigan bo'lsa, nima uchun arablar aljirliklar deyshadi? Yoki Germaniya haqida gapiradigan bo'lsak, nima uchun turklar deb aytishadi? Endi o'sha mintaqada shu holat bo'lib qolgan bo'lsa, bitta odam bo'lgan bo'lsa, butun podani misol uchun ayblash, butun bitta o'sha bir maqol bor-u, o'sha hamma bitta odam deb turib butun bir jamiyatni mana shunday radikal deb aytish noto'g'ri. Bir tarafdan bizni o'zbek jamiyatida bir narsa kuzatilyapti. O'zbek jamiyatida masalan kecha hafta Amir Ma'rufni ko'rdim, Ulug'bek qori degan odamni, Amir Ma'ruflarni ko'rsam, Ulug'bek qori gapiryapti, odamlar jon quloq bilan eshitib o'tiribdi. Ya'ni bir savol berish, e'tiroz bildirish yo'q. Bir jamoaviy qabul qilish bor-da, ya'ni bu narsa ham zehniyatda bor. Birinchidan, o'zbek jamiyatida bugungi kunda o'sha islomni yaxshi biladigan olimlarni yo'qligi. Bo'lsa hamki, o'sha ma'lum bir manfaatlarga xizmat qilayotganligi. Xo'p, mustaqil imomlarni yo'qligi. Ilm ijtihod qila oladigan darajadagi olimlarni o'rtasi umuman yo'qligi. Bir ikkita falonchi shayx aytgan, pisonchi shayx aytgan deyshadi, lekin ijtihod qiladigan darajada bo'lgan. Misol uchun, islomni chuqur o'rgangan olimlar O'rta Osiyo bugungi kunda yo'q. Buni e'tirof etishimiz kerak. Mana shu narsa va O'rta Osiyoda shakllangan avtoritar davlatlar iloji boricha mana shunday holatlarni bo'rtirib ko'rsatib, dinni jamiyatni ushlab turish va idora qilish uchun qo'llanilyapti. Qo'llanilyapti. Endi bundan norozi bo'lgan tabaqalar o'z-o'zidan radikallashib boryapti. Boshqa ta'sirlar ostiga tushib qolyapti. Mana bu narsani ko'rish mumkin. Ya'ni doimo mana shu bahs bo'lib kelgan. Din qanchalik jamiyatda ta'sir bo'lishi kerak, uni maqomi qanday bo'lishi kerak, uni beradigan kuchi ta'sir qanchalik bo'lishi kerak degan savolga janjalli javoblar, bahslar O'rta Osiyoda aytaylik o'sha Amir Temur davridan keyin Mang'it podshohlari davridan boshlab turib toki mana bu Oktyabr inqilobigacha. Undan keyin mana Sovet Ittifoqi parchalangandan keyin O'zbekiston mustaqilligining ilk yillarida va oxirgi paytlarda yana kuchayapti. Ya'ni davomli mana shu bahs bor. Va nima qilish kerak degan savol kelib chiqadi har doimgidek. Siz aytayotgan narsa alohida qurultoy mavzusi bu o'zi. Lekin bugungi kunda mana Brooklyn saboqlarini muhokama qilyapmiz. Shvetsiya qamog'ida yoki Chexiya qamog'ida yoki Amerika qamoqlarida o'sha ekstremist o'zbeklar bor. Ya'ni bu bugungi kunning realligi. Agar ertaga Karimov ketgandan keyin O'zbekistonga qaytib borib, o'sha demokratik institutlarni quradigan bir jamoatlarni ko'rmayapman menda. Nimaga shunaqa degan savol qo'yapman men? Agarda o'sha islohot masalasini. Islohot masalasi, ya'ni siz ya'ni bu yerda bermoqchi bo'lgan savolingiz, ya'ni diniy guruhlar faol bo'lish kerakmi yoki yo'qmi degan ma'noda bo'lyapti shunday? Yo'q, faol bo'laversin, lekin nima uchun o'sha boshqacha guruhlar yo'q? Ya'ni nima uchun bir xillik bor shu o'zbek jamiyatida? Chunki avtoritar bir hukumat. Qanday qilib bu bir xillik, ya'ni turfa xillik bo'ladi? Siz boshqacha fikr bildirsangiz, umumiy hokimiyat yuritadigan siyosatga zid keladigan yoki boshqacharoq qarashda bo'ladigan. Siz oqibatni o'ylashingiz kerak-ku. Inson sifatida qo'rquv degan hissiyot bor-ku. Yana o'sha nimaga borib taqaldi? Mentalitet, zehniyatga borib taqaldi. Endi Farhodjon aka, eshityapsizmi bizani? Ha, eshit. Sizni fikrlaringiz qanaqa mana shu masalalarda? Biz biroz chuqurlashdi bu masala. Mavjudan chetlashgandek ko'rinyapti, lekin ayni mavzu o'sha. Masalan, siz aytayapsiz, masjid quraylik. Nimadan O'zbekistondan imom chaqiraylik deyapsiz, O'zbekistondan imom undan ko'ra o'sha Amerika qanaqa yutuqlarga erishgan yoki islohotlarni o'rgatish. Mana Singapurda islohotlar bo'ldi, Gruziyada islohotlar bo'ldi. Va bu yerda jamiyat, jamoat institutlarining asosiy roli bor-da. Yo, men oz tarixga to'xtalib o'tildi. Xristian dunyosining islohoti bilan musulmon dunyosining islohoti bir xil bo'la olmaydi. Lekin musulmon dunyosi islohot kerakmi? Kerak. Buni bemalol huquq sohasida, islom huquq sohasida ham umuman ijtimoiy normativlar bo'yicha ham bemalol tortishsa bo'ladi bu narsani. Endi hozir mavzudan umuman chiqib ketdik haqiqatdan ham. Man aytmoqchi bo'lgan narsa, O'zbekistonda faqat hukumatga ishlagan imomlar bor degani emas. Man qancha olimlar taniyman. O'zim islom universitetida o'qiganim uchun qancha panada olimlar bor. Ular hukumat bilan hech qanaqa muammosi yo'q. Biz agar qanaqadir bir dasturlarga taklif qilsak, ular keladi, ketadi. O'tgan yili masalan Turkiston jamiyatiga hofiz bola, imom anaqa qori bola keldi, 30 bora Qur'on yodlagan, ilmli bola.
unaqa bolalardan 10ta, 20ta, 30ta, 50talar borda O'zbekistonda yaxshi o'qigan, puxta o'qigan. Ular har qanaqa savolga javob beradi. O'zim masalan Saudiyaga borganman. Ko'p bizning o'qituvchilarimiz ko'plari Misrdan, Al-Azhardan, Misr o'qituvchilaridan. Biz dinni men endi arab, turk, ajam deb ajratish niyatim yo'q, lekin bizga dinni o'rgatadigan darajada salohiyat yo'q deb bilaman ularda, potensial yo'q. Bu yerdagi masjidlar Farhod aka, mana Sirojiddinga savol bor ekan. Sirojiddinga savol ber ekan, marhamat Sirojiddin. Mana Farhodjon aytayaptiki, O'zbekistondan diniy olimlarni olib kelib tahsil berish kerak deyapti. Men istardimki, o'sha Gruziyadagi reformatorlarni olib kelib o'rgatsa, islohotchilar qanaqa qilib Gruziyadagi bizga o'xshagan mamlakatni demokratik islohot qilganini o'rgatsa deb orzu qilardim-da. Endi bilasizmi, bu yerda o'sha dunyoviylik va uxroviylik masalasi turibdi-da. Bu yerda hozir aytayotgan narsangiz, siz demokratiya, liberal demokratiya kerak deyapsiz, o'shanga olib kelyapsiz fikrlaringizni. Bir kishi aytyaptiki, demakki islom isloh qilinishi kerak deb aytyapti, lekin kelib xulosa qilib aytaylik-da, misol uchun aytyaptilarki, bizda katta olimlar bor deyapti, xo'p, ijtihod qila oladigan qaysi bir olimni ayta olasizki, islom dunyosida mashhur bo'lsa? Farhodjon, ijtihod qiladigan degan, siz manimcha ijtihodni mana qasini sal bosh tushunsangiz kerak. Nima degan? Termul oxirigacha olib boraman. Man ijtihod mavzusi bo'yicha men ko'p maqola yozganman. Xo'p, xo'p. Bu qonunchilik bu. Yo'q, yo'q. Bir yangilik qanaqa qilib qonun chiqarish. Xo'p, xo'p, men o'sha. Ya'ni o'sha ijtihod qilish darajasidagi olim degan odam, o'sha barcha islomdagi o'sha alifbosdan tortib to oxirgi qonunlargacha mukammal bilish darajasida bo'lgan va e'tirof etilgan islom olamida insonlar aytibman. Kim bor bizda? Aka, ijtihod degan narsa. Yo'q, savolim, siz qori bor deyapsiz. Bilasizmi, bizning qishlog'imizda 17 ta qori bola bor. Bunayapsizmi, bu olimlik darajasi emas. Sojnaga, qarang, ijtihod degani Qur'on va sunnatdan, ijmo va qiyosdan qonun chiqarish degani. Uni juda unaqa. Xo'p, o'sha men aytibman, O'zbekistonda, O'rta Osiyoda bormi? Men qarang, bu qonunni aniq chiqqan qonunlar bor. Men hozir qonunlar haqida gapiryapman. Yo'q, siz aytdingizki, olimlarimiz bor dedingiz, Farhodjon. Olimlarimiz bor deyapsiz. Shu gaplarni aytmang, iltimos. Bizda, misol uchun, siz bu yerda O'zbekiston milliy jamoasi borib, Braziliyada futbol o'ynashni o'rgatish kerak braziliyaliklarga degan gapingiz chiqyapti-da, shunaqangi. Unda emas, men misol uchun men Saudiya Arabistonini mukammal bir anovi islomiy davlat deb aytmoqchi emasman, lekin bu masalada O'zbekistonda bilasiz, kamida 100 yil uzilish bo'lgan. Endi men shu yerda bir ozgina tanaffus e'lon qilsam, bosqinchilik huquqimdan foydalanib, bu alohida mavzular, bu diniy taqvo mavzular alohida, bunga yana to'xtalamiz. Bizni mavzumiz o'sha Bruklin saboqlari. Nima uchun o'zbeklar, Nabahor aytganday, o'sha o'zbek yoshlari FBI agentlarini oddiy savollariga javob berib, o'zlarini bir terrorist qiyofasida ko'rsatishmoqda. O'sha savolni javobini qidirdik va o'shaning uchun bu yoqlarga ketib qoldik. Endi Navbahor qatnashayot. Qayta to'xtasam bo'ladimi? Marhamat, marhamat. Mana o'sha Bruklin mahallasi haqida gapiringlar, haqiqatan ham hozir ishxod mavzusiga kiramiz. Hamma o'zini bilmagan sohada. Ha, o'sha xuddi shunaqa. O'sha Bruklin. Men men nima deydi? Buni alohida tema qiladigan bo'lsangiz, men 8 yil o'qiganman bu mavzuda. Alohida gaplashamiz buni, Farhodjon. O'sha Bruklindagi masala. Bruklin masalasi. Bruklin o'zbek mahallalarida shu terrorizm bilan ekstremizm aydalayotgan yoki shunga moyilligi bo'lgan bolalar ichida ingliz tili yo'q. Bu yerga Amerikaga assimilyatsiya qilaman deysizlarmi, integratsiya qilaman deysizlarmi, bular kirishmaydi Amerikaga hayotiga. Bular o'sha kichkinagina o'zini hujralarida, o'zini kompyuterini oldida, o'zini kichkinagina masjidlarida yuraveradi. Ularga bularni muammosini hal qilish uchun baribir o'zbek tilida dars beradigan, o'zbek tilida islomni o'zimizni hanafiy mazhabiga, o'zimizni yo'nalishimizga mos qilib tushuntirib beradigan olimlar kerak. Bu olimlar arab mamlakatlaridan ham kelmaydi, Turkiyadan ham kelmaydi, Gruziyadan ham kelmaydi. Bu olimlar faqat O'zbekistondan keladi, o'zbek tilida bo'lgani uchun. Buni majburmiz. Yo'q, men savolim Farhodjon nima edi? Jamiyatga islohot lozim, ya'ni Amerikadagi farovon bo'lishimiz uchun o'sha islohot. Bu islohotlar qayerda bo'lgan? Singapurda bo'lgan, Gruziyada bo'lgan. Gruziya biroz bizga yaqin. Ya'ni jamiyat, o'sha politsiyani islohot qilishi, qishloq xo'jaligi, ma'rif tizimini isloq, o'shalarni o'rgatish uchun dunyoviy islohotchilar kelib dars bergani ma'qul emasmi? O'sha mana bora sizlar munozaraga kirishib ketdingizlar, chuqur bir okeanga kirib ketdinglar. Undan ko'ra oddiy masala.
qishloq xo'jaligi yer mustaqil bo'lsinmi, yer odamlarga berilsin berilmasin, qanday berilsin, oddiy masalalarni. Yana Brooklyn mahallasidan olib turib, yana mani O'zbekistonga olib boryapsiz-da. Ha, xo'p, Brooklynga qaytamiz yana. Siz mani Brooklyn mahallasi haqida gapiraman. O'zbekistonning ichida islohotlar haqida gapirmayapmiz. Xo'p. Brooklyn mahallasida men shu yurgan Brighton Beach voqeasi bo'ladimi, Shipstead voqeasi bo'ladimi, Deepness Avenue bo'ladimi? Mana shu voqeadagi o'zbeklar haqida gapiryapman. Mana shu o'zbeklarning muammosini qanaqa hal qilamiz? Yoki umuman kitob kengaytirsak, Amerikadagi o'zbeklar, mana Rossiyadagi o'zbeklar haqida gapirmayapman, ular boshqachadir. Yevropadagi o'zbeklar haqida gapirmayapman. Umuman Amerikadagi o'zbeklarni yuqori past biz bilamiz nima bilan nafas olayotganini. O'shalarning muammosi bor. Bu muammo bir bittagina muammomiz emas. Shu muammoni qanaqa hal qilishi bitta yo'li bu yerda ma'rifatni oshirish, bu yerda islomiy darsni oshirish, bu yerga olimlar olib kelish, bu yerga seminarlar qo'yish, odamlar ichiga kirib borish, yaqin turish. Mana hozir siz bilan gaplashyapmiz, yoqda ham bu yoqqa ketib qolyapti. Bizi bu debat emas, diskussiya emas. Bunaqa har xil mavzularga kirish. Bitta mavzuni oldikmi, shu mavzuda turaylik. Ha, xo'p, bu gapingiz mutlaqo to'g'ri. Mana Farhodjon, o'sha nimangiz tushundim, ya'ni mujdangiz tushundim. O'sha Brooklyndagi bunaqa hollarni oldini olish uchun birinchidan ma'rifat kerak, ikkinchidan tashkilot kerak. Ya'ni bu bolalarni balkim bitta kuchliroq advokat himoya qilib olib chiqqan bo'lardi agar kuchli tashkilot bo'lganda. Demak, Amerikada o'sha diaspora tashkiloti kerak va ma'rifat, keyin oxir oqibatida bir assimilyatsiya kerak degan fikrni tushundim. Aytdingiz. Rahmat. Omon bo'ling, sog' bo'ling. Ikkinchi nuqta. Aka, qarang, biz zaif hozir islom ustida o'yin o'ynalganining sababi biz zaif xalqlarmiz. Zaifligi o'zimizni huquqlarimizni yaxshi bilmaymiz. O'zimizni advokatlarimiz yo'q, o'zimizni katta tashkilotlarimiz yo'q. Mana shuni ustida qattiq ishlash kerak. Hozir ikkita uchta o'zbekni internetdan bir ikkitasi qitiqlab bularni bir mashinaqa joylarga olib kirib qo'yishining sababi biz ustimizda o'ynalayotgan o'yinlar bular. Ular o'zlarini manfaatiga to'g'ri keladi. Men masalan kecha aytgan qayerda shu gaplarni gapirsam hamma joyda kesib tashladi. Hozir 30 ga yaqin mediaga kecha intervyu bo'ldi. Hammasi kesib tashladi. Men aytdim, nimaga biz kesmaymiz? Sirojiddin gapi bor ekan, marhamat. Farhodni gaplarida jon bor, Navbahorni gaplarida juda ham asosli jon bor. Bu yerda bir narsani aniqlashtirib olishimiz kerakki, bu o'sha O'zbekistondagi mahalla qo'mitalaridan farqli, balki o'sha nodavlat tashkilotlarini Farhod nazarda tutyapti. Ya'ni jamoalarni birlashtirib turish, ularga to'g'ri yo'nalish berish, o'sha yerda integratsiya bo'lish, o'sha Amerika jamiyatida o'z o'rnini topish haqida gapiryapti bular. Va asosli deb o'ylayman. Bu bunday misollarni, masalan, Yevropada ko'plab jamoalarni ko'rish mumkin. Rahmat, Sirojiddin. Islom fikrlari edi. Endi cho'kayotgan odamni qutqarilishi uni o'zini vazifasi dedi. Demak, o'zbeklar bugun siz aytayotgandek immigratsiyadagi o'zbeklar zaif xalqa bo'lib qolayotgan ekan, ular o'zlarini kuchli xalqa bo'lish masalasi ularni o'zlari hal qilish kerak. Bu ishda men vatandosh tashkilotiga muvaffaqiyat tilayman. Bardam bo'linglar. Kuchli tashkilot bo'lsangizlar yaxshi. Muvaffaqiyat tilayman. Endi Qanot Odilni aytayotgan gaplar, o'sha ma'rifat masalasi, bu ham muhim. O'sha Navbahor aytayotgan assimilyatsiya, til o'rganish, bu ham muhim. Hamma to'g'ri gapirdi. Hammaning orzusi, niyati bir, ya'ni shu muhokama ham shu, shuning uchun muhokama qilyapmiz. Gaplashib olishimiz kerak bu masalalarni. Va bu tarafga ketib qolishimiz ham ya'ni bu munozara. Siz aytayapsiz, mullalarni chaqirish kerak deyapsiz. Va bu oxirida yana o'shanga olib boradi, ya'ni oxirida yana chalkashib ketadi. Undan ko'ra o'sha demokratik targ'ibotni, liberal demokratik targ'ibotni, liberal demokratik amri ma'rufni rivojlantirganimiz ma'qul deb bilaman-da. Navbahor bormi yo'qmi, Navbahor? Nima uchun biz faqat bir tomonni tanlashimiz kerak? Nima uchun? Chunki demokratiyani ichida demokratiyani aytmoqchimanki, yangi Amerika demokratiyasini ham o'rganish kerak, dunyoni o'rganish kerak. Nima uchun dunyoviy bilim ham kerak, diniy bilim ham kerak? Hammasi kerak. Masalan, har tomonlama. Masalan, Amerikaga kelganda avvalambor bu jamiyatda qanday qilib o'rnimni topaman degan savol hammani qiynaydi. Mana shu jarayonda yordam berish kerak immigrantlarga. Ko'pchilik mana shu jarayonda qiynaladi, adashadi, orqaga qaytishi mumkin yoki bu yerda jarayoqasiga borib qolishi mumkin. Menimcha, hozir asosiy vazifa Brooklyn saboqlari deb juda to'g'ri tanlangan mavzu, hozir ayni paytda federal qidiruv byurosi aytib turibdi, butun Amerika bo'ylab endi shtatda katta-katta operatsiyalar ketyapti deb. O'zbeklar butun Amerika bo'ylab har bir shtatda topiladi. Men aytmoqchimanki, hozirgi asosiy diqqat qanday qilib boshqalar o'z fikri, deylik, to'g'ri yoki noto'g'ri bo'lsin, din haqidagi fikri uchun mana shu qarmoqqa ilinmasligini ta'minlash. O'sha
yoshlarni jar yoqasiga borib qolmasligini ta'minlash bo'lishi kerak. Shuning uchun birinchi navbatda aytgan bo'lardim, hamma vatandoshlarga bir-birimizga befarq bo'lmasligimiz kerak. Agar kimdir mana shunday fikrlarni ochiq-oydin aytib yoki boshqalar bilan bahslashib, gap talashib yurgan bo'lsa, ularga qo'ldan kelgancha o'z maslahatimizni berishimiz va balki to'g'ri bir tomonga yo'naltirish kerak. Chunki mana bu ko'pchilik erkin fikr bu yerda masalan Amerikada juda ko'p odamlar din haqida gapiradi. Terrorizmni muhokama qiladi misol uchun. Lekin bu gapni kimga aytyapsan? Nima uchun aytyapsan? Maqsading nima? Tilni bilmasang, agar boshqa jamiyatga qo'shila olmasang, men bilan gaplashyapsan, lekin mana bu mening xolis fikrim deyish kerak. To'g'ri, men bilaman, masalan, o'sha Bruklinda yurgan boshqa o'zbeklar ham bu yoshlarga shunday maslahatlar bergan bo'lishi mumkin, lekin bu yoshlar o'sha mahallada ham ajralib qolgan. Mana shuning oldini olish kerak, buning uchun nima qilish kerak degan savollarga tepada Farhod biladi, o'sha odamlarni orasida yuribdi, o'z javobini berdi. Menimcha qandaydir konkret maqsadlar ko'zlanishi kerak bu yerda. Agar hozir 100 minglab o'zbeklar bo'ladigan bo'lsa, ularning ichidan ertaga yana chiqadi mana shunday tutilganlar. Ular borib islomiy davlatga qo'shilarmidi, yo'qmi, bu umuman boshqa masala, lekin gapi bilan tutilyapti bular. Endi shu o'rinda eshitirishimizda men aybsizlik prezumpsiyasi haqida ham aytib qo'yishim kerak. Bu bolalarni hali gunohi sud tomonidan isbotlanmaguncha ularni biz aybdor deb ayta olmaymiz. Ular gumonlanuvchi. Endi mana Qanot Odilni gaplari biroz nima uyg'otdi eshitirishimizda. Biroz nima deydi, zilzila. Qanot Odil, sizga so'z bersak endi. Siz ham bir fikr ayting. Mana shu Bruklin voqealari bo'lmasligi uchun nima qilish kerak? Bu faqat Bruklinga oid emas, Yevropada ham mana Shvetsiyada xuddi shu modda bilan, ya'ni IShIDga yordam berganlik moddasi bilan 2 kishi qo'lga olindi, 2 o'zbekistonlik. Qanot Odil. Agar bizning eshitishimizni davlat arboblari tinglashayotgan bo'lsa ham, men ularga murojaat qilmoqchi edim. Ya'ni bizning O'zbekiston Respublikasining diplomatik xizmati, diplomatik servisi birinchi navbatda boy mamlakatlar, boy davlatlarga qaratmasdan o'zini ham yurtlarga qaratdi. Masalan, Chekiyani olaylik. Chekiyada eng katta o'zbekistonlik immigrantlarning konsentratsiyasi to'plami. Lekin bu yerda hatto elchixona yo'q. Konsul xizmati yo'q. Eng yaqin Berlin yoki Berlinga hozir borish kerak, oldin Venaga edi. Xullas, shunday katta o'zbek immigrantlarning to'plami benazorat, benazorat yurishdi. Yana nazoratga qaytdi, yana. Demak, bu nazoratsiz bo'lmaydimi bu xalq? O'zi erkin jamiyatda boshqalar qator yursa bo'lmaydimi nazoratsiz? Yo'q, kechirasiz Iskandarjon. Nazorat degani boshqa ma'noda, haligi shu ataman topolmayapman. Rabota, rabota yoki texchasiga pechi deganday. G'amxo'rlik, ya'ni tashvish. Shu o'zbek fuqarolarida hozir qandaydir ularga yo'l boshlash, yo'l ko'rsatish ishlarini olib borish kerak va bunda davlat resurslari eng katta yordam ko'rsata olardi. Bu birinchidan, ikkinchidan bu davlatning obro'si birinchi navbatda o'zini fuqarolariga g'amxo'rlik ko'rsatgan davlatni obro'si hamisha baland bo'ladi. Rahmat. Faqatgina davom ettiring fikringizni bemalol. Agar faqatgina boy davlatlar, Amerika, Angliya, Fransiyaga o'xshagan davlatlar bilan munosabatni yaxshilab, o'zini yaxshilashga harakat qilib, o'zini fuqarolarni tashlab qo'yadigan bo'lsa, bu yaxshi emas. Rahmat. Qanot Odil fikrlari edi. Bugungi eshitirishimizda o'sha Bruklin saboqlarini muhokama qilish barobarida o'sha tashqaridagi o'zbeklar, bular soni millionlar bilan sanalyapti. Ular nima qilinishi kerak degan fikrni munozara qildik. Bir mahalla posbonlari kerakmi yoki O'zbekiston diplomatik xizmatlari ularni qanaqadir nima deydi, boshini biriktirish kerakmi degan fikrlar bildirildi. Hozircha xayr, eshitirishni Pragadagi studiyadan Abdulla Iskandar olib bordi. Tinglovchilar nomidan barcha eshitirish qatnashchilariga rahmatlar aytaman. Rahmat, omon bo'linglar. O'zbekiston va Markaziy Osiyodagi siyosat borasida qit'alararo muloqot. Ozodlikning qurultoy eshitirishida. Bugungi kun oldimizga qo'ygan savollarning siyosiy javobini siz bilan birga qurultoyda qidiramiz.